Uf, uyda o'tirib zerikib ketdim. Hech bo'lmasa kurslarga borib nimadir o'rganing. Mayli, xohlagan joyingga borib, xohlagan narsangni o'rgansang bo'ladi. Faqat bitta sharti bor. Qanaqa shart aka? Sen qayerga borsang, biz ham o'sha yerda bo'lamiz. Aka, turib turing. Ha? Qo'y. Anaqa shimim boq. O'rtoq? Yo, o'rtoq, sen noto'g'ri tushunding. O'rtoq deyman, mana bor yo'q holi. Oli, to'xta. Ha. Zakaz qilgan tortingiz tayyor bo'ldi. Yarim soatdan keyin olib ketsangiz bo'ladi. Vau, chiroyli chiqibdi-yu. Aytmang. Guli qayerda? Bilmadim, mana yer ketuvdi hozir. Ozgina yeb ko'rsa bilinmasmikin? Yog'i. Ya, ozgina. Bron haqida. Bu nima qilganinglar? Endi meni haydab yuborishadi-yu. Yog'i, vahima qilma. 6 ta tortga shunchami? Lekin malades 2 kun ichida 4 qilishni o'rgansin. Gap yo'q lekin. Hech bo'lmasa raqsga birga kelmasanglar bo'lardi-yu. Ha, biz kelmasak keyin Mamut o'g'il bolalar bilan quchoqlashib, vals o'rganarmidingiz? Hozir tezroq ketmasanglar ustozim kelib qoladi, jahli yomon. Boże, vashshi chiqmalaring ko'chaga. Ko'cha yonyapti. Kim ekan debman. Gulya, nima vazifa beruvdim? Mana buni beruvdingiz ustoz. Ujis. Assalom. Unaqa emas. Aka singlimizni asalim deyapti. Bu aytaversin. Bilin, har doim esdan chiqarasan. Qara, pоворот. Ras. 3. 4. Ustoz turing. Ustoz nima bo'ldi? Kulmanglar, o'zinglarni qo'lingizda hech nima kelmaydi-yu. Endi o'zingdan ketding. Aka raqqos-ku, o'tinglar bu yoqqa. Aka sizga ishonamiz, olg'a.